Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz do'stlar. Shavkatbek, Shuhratbek aka-ukalar do'stlar internetda bu yoqda hisori qo'ylar bilan legenda bo'lib yorvorishdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Qaraysizlar do'stlar, otardi qo'ylari 125 bosh tog'dan bo'g'oz bo'lib tushib kelgan qo'ylarimiz. Va yana kamida bitta ikkitasi nari shuna qilib qaytaraman desa, ichida bitta qo'chqori ham yuribdi. O'zi qo'ylarimiz hammasi, xo'p, Shuhratjon, bo'g'oz ham bular elini qo'zg'agan ekan-ku. Ha, ko'p belgi berib qo'ydi. Ko'pni belgi bergan ekan, ha? Yashang. Hammasi bir qo'rani bir otarni qo'y, shunaqami? Hozir enlariga ham ahamiyat beryapman. Bir xil, ikki xil aka-ukalar qo'ylari shekilli. Aka-uka bo'lmasa ham, xullas, hammasi bir joyda yurgan qo'ylarimiz ekan, ha? Xo'p, demak, soni nechta? Bizga sonini ayting. 125 dona. Oho. Ey, sheri ko'klam bor, mana sheri sal changidi do'stlar. Sal changidi. Naroqoz ko'klamga borib to'xtatamiz, chang ham o'ttiradi. Tezroq yuravering, chang o'ttirsin. Ana shunday. Xo'p, Shuhratbek, bular tog'da lekin chin-chini qilib keladi, lekin. Pishib, qiyalardan yurib, ana shunday nima deydi? Qiyinchiliklardan keladi. Ana qiyinchiliklardan keladi. Shunday. Bular endi nima deydi? Mana hozir pastga tushib kelgandan keyin, ey, o'zgarishini ko'rasiz, tempo olib bog'oz qo'ylar qanday o'zgaradi? Shunday, shunday aka. Yashang, yashang. Qo'ylar o'z qo'shqa chopib yurgan ekan, bir oylar bo'ldi aka. Ana shu ko'kramga asher bir to'xtataylikda. Qo'chqor sakramay qolganiga bir oylar bo'ldi. Aha, yashang. Xo'p, qani bir chang o'tirsin qani. Xo'p, qo'ylarimiz ekstrellariga gap so'z yo'q. Hammasi ekstrellari zo'r qo'ylarimizda. Qirg'iliklari ham zo'r ekan, ha? Yashang. Mana shunday do'stlar, Hisor tog'larida, Surxondaryo Hisorida mana shunday qo'ylar boqiladi. Bir qo'yni aylantira olamizmi? Oldindakilarni bu yoqqa, bu yoqlarni bu yoqqa bir ko'rsata olamizmi? Do'stlar, e'tibor bo'lamiz gaplarimizga. Mana shu buloqni boshida turibmiz. Aytaylik, bir joydan chashma chiqsa, buloqni boshidagilar albatta o'sha toza, yaxshi bo'ladi suvi. Sekin buloq oqavergandan keyin suvini rangi ham, ta'mi ham hammasi o'zgaraveradi. Xuddi shunday qilib biz do'stlar Surxondaryoni o'zida, Hisor tog'larini o'zida, mana shu Sarosiyo uzun denovda buloqni boshida mana shunday qo'ylarimizni ushlab turibmiz. Hisor tog'larini o'zidan to'g'ridan to'g'ri tushib keladigan qo'ylarimiz. Bir tarafi Tojikiston, bir tarafi Surxondaryoga bog'lanib ketgan qo'ylarimiz. Xo'p. Demak, yoshi nima? Yoshlari ko'pi nima bilan? Ikki tish qo'yimiz ekan, ha? Ikki tish qo'yimiz. Yaxshi. Yana bir ikkitasini ushlab ko'rsataylik qani. Yaxshilab qo'ylar qochmasin. Shuna yoshlarini. Yoshlari ko'pi nima bo'lar, Shuhratjon? Aka, 2 tish, 4 tish, 6 tish, aka, 8 tish, bittami, ikkita bor aka. Bosim nima? 4-6. Bosim chori qo'ya. Yashang, qo'ylarimizni o'sha kalla ekstrellariga, oyoq qo'llarining yog'onligiga, hamma taraflariga e'tiborli bo'lasizlar qo'ylarimizni. Demak, o'sha gapimiz chala qolmasin. O'sha eng yaxshilarini siz bemalol o'zimizdan kelib olib ketish imkoniyatlaringiz bor do'stlar. Ekstrellariga e'tiborli beramiz. Qani, bu yoqqa buring qani. Buring, ana shunday. Yashang. Aka, belgi berib turibdi, qarang. Qani? Bola belgisiga qarang. Buring. Qarang, mana yaxshi. Tishi yoshi nima ekan, yoshi? Yoshi yaxshi. 6 tish qo'yimiz. Durust. Xo'p, buni ushlash hojati yo'q. Qo'ylarimiz bir-biridan yaxshi. Mana bu yoqqa o'tib olay. Qani? Bir-biridan yaxshi qo'ylarimiz. Mashalloh, ko'z tegmasi. Shuhratjon, keling. Buni chiroyli qilib endi narxlarini bizga kelishtirib bering qo'ylarimizni. Aka, buni Xudo xohlasa sotamiz deb niyat qildik aka buni. Aha. Inshaalloh. Aha. Buni yopishtirib gapiramiz aka. Aha, ayting. Qo'shib gapirmaymiz. Aha. Bunga aka, Xudo xohlasa 37 dan naq qo'yamiz aka. 37 dan? 37 dan naq qo'yamiz. Bir joyda? Bir joyda. Bir joyda. Xo'p, holatlariga qarab. Kam ko'sti qanaqa bo'ladi, xayr barakasi? Aka, muomala qilamiz, insofda yurasiz-da. Soniga qarab. Soniga qarab. Soniga qarab. Xo'p, endi qarang. Nechta? 125 ta dedik-a? 125 dan naq qo'yamiz. Aytaylik, kimdir 10 ta olaman deydi. Yoki 15 ta 20 ta olaman deydi. Nechi puldan nechta qo'y chiqarib bera olamiz? Eng kami. Aka, agar qo'yni nimasiga qaraymiz, holatiga qarab baho qo'yamiz. To'g'ri, to'g'ri, qo'yni holatiga. Agar ichidan pastroq olaman desa, o'sha aytilgan narx aka. Yo, o'zingiz nechi puldan nechta chiqarib bera olasiz? O'zim tanlab berish kerak bo'lsam? Ha.
Nechtani eng arzonini nechi bilan chiqarib bera olasiz? 35dan 30ta 35 ta chiqarib bera olaman. 30 ta? Nechi pullar? 35dan. 35 ta. 35 ta. Aka, mayda qo'y yo'q. Yo, mayda qo'y yo'q. Ko'ryapman, hammasi standart ekan deyarli. Yaxshi. Xo'p, qarang. Hozir shuna tayoq taylab bo'lib olaman desachi. Tayoq taylab xolisaninglar agar 50 ta, 60 ta kelsa shunday bo'lib olaman deymiz, aytilgan gap aka. 40 ta. 40 ta bo'laman desa ham shu aytilgan gap. Shuga aytilgan gapdan kami bor, xayri bor, ha? Xayri bor. Ha, xayri bor, kami bor. Xo'p, qarang, bir joyda 35 dan bitmaydimi? Yomon so'ramadim, qarang, 125 tani 3.5 dan, lekin olgan odam ham bor-ku. Qo'yim, hamma qo'ylar qarang, yelin to'ldi. Menga qarang, yomon pul so'ramadim-ku, Shuhratjon. Juda chiroyli narx so'radim. Meningcha xalqim meni gapimga qo'shiladi. Juda chiroyli narx so'radim. Olgan odam lekin baraka topadi. Bir joyda olaman desa. Qarang, agar kimdir kelib tanlab olaman desa, misol uchun 30 ta, 40 ta, 20 ta, 50 ta ichidan zo'rlarini tanlab olaman desa, nima bo'ladi? Shu narx bo'ladimi yo odroq ransa bo'ladimi? Ransa bo'ladi. Qancha ransa bo'ladi? 300 ming, 400 ming ransa bo'ladi. Qo'ydiga holatiga qarab demoqchisiz. Qo'ydi holatiga qarab. Ha. Shunday kelishdan tanlab oladigan bo'lsa, shu qo'ydi holatiga qarab yollashamiz. Qo'ydi yomoni yo'q akachida. Yomoni yo'q, ko'ryapman. Menimcha juda yaxshi ko'rinyapti. Qirg'iliklari, holatlari juda yaxshi ko'rinyapti. Mana uzoq masofadan turib videolarimizni qilyapmiz. Xo'p, demak, qarang. 3.5 dan qanday, nima deysiz? Ayting. Kam bo'ladi aka, kamroq bo'ladi 3.5. Yo, kam bo'lmaydi. Buncha qo'yiga agar bittaga bo'lsa juda naf bo'ladi. Shavkatbek, nima deysan, bir narsa deng? Endi Asror aka, mana-da, go'shiga hisoblang, tan go'shiga ham kuydiradigan mol emas akajon. Hammasi bir-biridan ziyod mol aka. Yo, o'sha plusini, minusini hisobga olib aytdim. Chong'oz bu aytdi 33 dan dedi, yo 35 dan dediz-a? 35 dan dedi. Mayli, mana shu 33 dan ham misol uchun 15 ta, 20 ta, 20 ta chiqarib bera olmaymizmi? Yo. Ha? Chiqmaydi-da. Bor, bor. Men chiqarib beraman. Bir muomala qilaylik, Shuhratjon. Muomala qilib beramiz aka. Insof doirasida muomala hech kimni masalan bir nima deydi? 3.5 dan juda chiroyli narx bo'ldi, Shuhratjon. Videoni cho'zib qo'ymaylik, Shuhratjon. Xo'p, deng. Videoni cho'zib qo'ymaylik. Bo'ldi aka, 36 dan 100 ming, 100 ming aytilgan narxdan 100 ming, 100 ming o'tib beraman, endi dastlabki ham qilib beraman aka. 36 dan dastlabki ham qilib beraman. Bitta joyda olgan aka. Dastavka qilib berasiz, o'zi yo'q, 35 dan dastavka qilib beraylik shuni. Ho'y, Shavkatbek. Bir narsa deng. Ey. Bo'ldi, o'ng baraka. Barakami? Hay, yashang. Mana akasi bilan, akasi, siz nomeringizni qo'yaymi, siz bilan gaplashsizmi? Ha? Bo'ldi, mana Shavkatbekning nomerini qo'yamiz. Shu Shavkatbek bilan muomala qilsa bo'ladi shekilli. Yana kami bor, xayri bor, ha? Ha, dastavkasini. Dastavkasini qilib berishadi, do'stlar. Kelib, misol uchun tanlab olaman desangiz ham, kelgan odamni lekin xafa qilib jo'natmang. Ko'ngliga qarab, oldi yekaga qo'ymay xudo xolasi qo'zlab qo'yishdimi qo'ylar. Ana shunday, ana shunday. Shundan oladi. Asror aka qo'ydi sifati o'zi aytib turibdi. Sifati, ana endi mana qarang, bular bo'yiga bor, sifatiga bor, hamma tarafi bor, tog'dan chiniqib haliga yurib kelgan, yemda yotmagan. Ana endi bu qo'ylar bo'g'ozlik davri, ana endi tek yerga o'tkazadi, semirishini ko'rasiz, kattarishini ko'rasiz, yiriklashini ko'rasiz. 3 oyda ichiga dahshat o'zgarib ketadi. 20 kun xolasa paxta maqtani yeb yana bobotoqqa chiqib ketadi aka. Ha, ha, shunday bo'ladi, shunday bo'ladi. Chiqilganiga hafta bo'ldi. Bu yerda 80 ni qo'y yo'q. Qo'ydim, ana usini aytib qo'ying aka. Bo'ldi. 80 ni bitta ham qo'y. 85 dan tepa hammasi. 85. Yo, minuslari ham bor, Shuhratjon. Bor. Bor, bor. Yalg'on bo'lib qolmasin, bor. Ana shunday. Xo'p, do'stlar, mana ko'rdilaringiz, qo'ldan kelgancha siz obunachilarimiz uchun mana shunday sari qo'ylarni chiqarib ko'rsatyapmiz. O'sha aytganimizdek, buloqda boshidan kelib, o'sha suvni o'zingiz kelib ichishingiz mumkin. Yoki mana shunday dastavkalarni yo bo'lsa ko'rib onlayn savdo qilishingiz mumkin. Chunki onlayn ham ko'rib savdo qilib, mana buni berasiz, mana buni berasiz deb obunachilarimiz olib ketishyapti, do'stlar. Xo'p, qani bitta yuruvini ko'rsataylik, qani bu yoqqa hayding, qani. Bu yoqqa hayding. Mol qilgan odam aka 2 martaga mol qilaman deb niyat qilib yurganlar bor-ku, e'tiborli bo'lamiz, do'stlar. Mana hamma joyda ko'raverasiz, sifat borasiga tushunsangiz juda yaxshi, bo'lmasa bilgan tushunganga ko'rsatib, demak, savdolarini bemalol kelib, do'stlar, aytilgan narxlardan tashqari bir qaytaring, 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 yordam bering. Baqir aytaylik qani. Aytilgan narxlardan tashqari ustiga kelib, yana do'stlar, bir savdolarini qilib ketaverasizlar.
odam yuzi issiq deydi ha. Ha. Bu telefonda katta narsa mayda ko'rinma, mayda narsa katta ko'rinma. Shunday, shunday. Agar bir joyda oya bir 50 g'amishni oladi odam bo'lsa, shunday ki ustida savdo qilsa juda yaxshi bo'lar. Men tavsiyam. Ana shunday. Qo'ylar mayda qo'yamiz aka. Ustida yana nimasi bor-a? Shunday. Ustida yana kelishtirib berasiz qo'yga qarab. Ha, ma'lumot beramiz. Endi aka qo'ylar katta. Yo, endi muncha qo'y oladigan odam albatta kelib olish kerak-da. Shunday aka, chunki katta qo'ymayman. Telefonda adamim bu yerda ko'rinadi. Shunday ki, joyga ko'rinadi aka. Ana shunday do'stlar. Hamaga, hamaga mana shunday. Like bosib, qo'llab-quvvatlab bizani poddershka qilgan barcha obunachilarimizga mana shunday Surxondaryo barakali hisori qo'ylari nasib qilsin do'stlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.